Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Ismatov Muhammad Ali. Hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan ijtimoiy tarmoq orqali yuz ko'rish berolmagan sababi sizlarni yanada yaxshi bilimga ega bo'lish uchun zamonaviy shart-sharoitlarni yaratib, yangi o'quv binosida o'z ish faoliyatimizni boshladik. Hattoki brendimizgacha o'zgartirib, Korean ta'lim brendiga ham asos soldik. Xudo xohlasa 2026-yilda rejalashtirilayotgan o'quvchilar uchun TOPIK sertifikati olish uchun TOPIK imtihonlari hamda ishga ketish uchun EPIS-TOPIK imtihonlari uchun barcha zamonaviy sharoitlar hamda materiallardan ta'minladik. Inshaalloh kelganingizda yanada yaxshiroq natija erishishingiz uchun biz sizlarga barchasini muhayyo qilamiz. Keling, o'qing, natijaga erishing. Assalomu alaykum.